aziz tengdoshim de bugun pandemiya darajasiga ko'tarilgan koronavirus infeksiyasi kezib yurgan bir paytda senga murojaat etyapman yurtimizning barcha joylarida karantin qoidalariga rioya etilayotgan bir davrda senu men kabi talaba yoshlarning ta'tilda bilim olishlari uchun yurtimiz tomonidan davlatimiz tomonidan barcha shart sharoitlar yaratib berildi muhtaram prezidentimiz ham oxirgi bir necha nomalarida biz yoshlarga tayanishlarini shunday sinovli kunda bir bo'lib shifokorlar tavsiyasiga qat'iy e rioya etishimiz lozimligini o'z ustimizda ishlab yurtimiz koriga yaraydigan kadr bo'lib yetishshimiz lozimligini qayta qayta ta'kidlamoqdalar qadrli tengdoshim universitetimiz masofaviy ta'lim platformalari va onlayn dars kontentlari orqali aziz ustozlarimiz tomonidan o'tilayotgan darslarda ishtirok etib topshiriqlarni bajarayotgan bir davrda aziz universitetimizning jonajon auditoriyalarini qadrini yana bir bora his etmoqdamiz hurmatli tengdoshim sen bilan men karantin qoidalariga rioya etishimiz judayam muhim bo'lib turgan bir davrda butun tengdoshlarimizni jipslashishini birgalikda da'vat etaylik zarur bo'lmaganda uydan chiqmaylik o'zimiz va oila a'zolarimizni bu virusdan asrab avaylaylik muhtaram prezidentimiz biz yoshlarning vaqtini mazmunli o'tkazish va ma'naviyatini yanada yuksaltirish uchun taklif etgan besh muhim tashabbusni uy sharoitida amalga oshirib tengdoshlarimizga o'rnak bo'laylik biz buyuk ajdodlarga ega millatning baxtli yoshlarimiz biz shunday buyuk millatni farzandlari ekanligimizdan faxrlanamiz shunday ekan qalban birga bo'lib karantin qoidalariga rioya etgan holda shunday buyuk davlatning haqiqiy egalari ekanligimizni ko'rsatib qo'yaylik men ishonaman barchamiz birgalikda bir tanu bir jon bo'lib koronavirusni albatta yengib o'tamiz azizlar